Assalomu alaykum Toshkent Motors obunachilari, qadrli yurtdoshlar. Bugun quvonchli kunlarimiz, yana bir mijozimizga mashina topshiryapmiz. Va Nuriddin akamiz, assalomu alaykum avvalo. Xush keldingiz. Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Oldin ham akamiz mana bunaqa X200 mashinalarni xarid qilgandilar. Jack ishonchli bo'lganligi va sifatli bo'lganligi uchun yana M3 xarid qildilar. Avvalo aka, bu o'ringiz yana bir bor tabriklaymiz akajon. Hop, Ikkoz aka, qachon keldingiz? Qancha vaqt ish qilib bo'ldi? 8:30-9 atrofida keldik. Mana aka, obedga qolmasdan ishlarimiz hammasi hal qildi. Qo'lishingizni tavsiya qilamiz. Yaxshi texnika, yaxshi motor. Ishlarimiz juda oson kechdi. Xizmatlarni hammasini o'zlari qildi. Ulardan baraka topsin. Minnatdorchilik bildiramiz bu kompaniyaga. Rahmat. Shu yaxshi kunlarga haydalik olishingizni tavsiya qilamiz. Rahmat akajon. Rahmat. Avtoehtiyot qismlari, servislar, gaz qo'yiladigan servislargacha hammasi o'zimizga qilingan. Faqat pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasiz, albatta batafsil ma'lumot olasiz. Endi esa mashinani topshiramiz. Rahmat. Mashina muborak bo'lsin. Bu mashina shot spravka sizni mashinangizga tasdiqlovchi. Bu esa pad nomerlarimiz, bu esa mashina kaltlari. Aka, mashina yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Xudo xolasa yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Va yana mashina olishni nasib qilsin sizga. Mayli. Yaxshi yetib oling, oq yo'l qolbaga.